Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun mo'ljallashtirilgan darslarimizni davom ettiramiz. Avvalgi darslarimizda predloglarni o'rinjoy ifodalashiga ko'ra holatlarni ko'rib chiqamiz. Bugun ham yana shu mavzuni davom ettiramiz, faqat en, et, on kabi predloglarni o'rinjoy ifodalash holatlarini birgalikda o'rganib chiqamiz. Bu mavzuda o'rganish jarayonida qiladigan birdan bir ishimiz ma'noga e'tibor berish va shu holatni o'zini yodlab olish. Bundan boshqa grammatik qoidasi mavjud ham emas. Ya'ni et predlogi o'rin joyiga nisbatan ishlatilsa, asosan quyidagi holatlarda ishlatiladi, ya'ni joylarni ifodalashda: at school maktabda, at university universitetda, at institute institutda, at college kollejda, at home uyda, at work ishda kabi o'rin joyini ifodalashda binolarga nisbatan ishlatilishi mumkin. Et predlogi ushbu holatda buni yodlab olish kerak. Keyingi holatda at the top of ning tepasida yoki at the bottom of ning ostida degan birikmani ishlatiladi. Misol uchun at the top of the shelf tokchaning tepasida yoki at the bottom of the shelf tokchaning ostki qismida deb ishlatishimiz mumkin. Agar ko'cha raqami mavjud bo'lsa, at predlogi ishlatiladi. Misol uchun at 15th Short Street 15-chi Sharq ko'chasida. Ko'chani o'zi bilan kelayotgan holatini quyida birga ko'rib chiqamiz. Bundan tashqari shahar nomlari oldidan ham at predlogi ishlatiladi, faqat ma'no o'zgaradi. Ya'ni shahar nomi bilan ishlatilsa, o'sha shaharning vokzali, stansiyasi yoki shunaqa to'xtash mumkin bo'lgan joylar nazarda tutiladi. Yana at the door degan birikmada, ya'ni ostonada deb ishlatishimiz mumkin. Asosan boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun et predlogini joyga nisbatan ishlatish holatlari shulardan iborat. En predlogiga keladigan bo'lsak, en predlogini ham o'ziga yarasha iboralari mavjud. O'rin joyini ifodalash holatida, ya'ni in the middle of ning o'rtasida, in the air havoda, in the sky osmonda, in hospital kasalxonada, in prison qamoqxonada, in classroom sinfxonada, in the world dunyoda. Bular hech qachon o'zgarmaydi, qotib qolgan narsalar, buni yodlab olish kerak maslahatim. Keyingi holatimiz, ya'ni kitob, jurnal, gazeta bilan ham ishlatiladi. Ya'ni in the book, in the magazine, in the newspaper, kitobda, jurnalda, gazetada deb ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari, in the picture suratda va in an armchair kresloda deb ishlatiladi. In an armchairga to'xtaladigan bo'lsak, boshqa jihozlarga nisbatan o'n ishlatiladi, faqat armchairga nisbatan in ishlatish shart. Yana o'sha mebellarga nisbatan kravatga ham in ishlatiladi, faqat ma'no o'zgaradi, ya'ni uxlayotgan bo'lmoq deb. I'm in bed desam, men kravatda uxlaganman degan ma'noda tushunishimiz mumkin. On bed bo'layotgan bo'lsa yoki on the bed bo'layotgan bo'lsa, o'sha kravat ustida o'tiribdi degan ma'noni tushunsak bo'ladi. Ko'chalarga nisbatan asosan en ishlatiladi. En street ko'chada. Lekin ko'cha raqam bo'lsa yuqorida ko'rib chiqdik, et predlogi ishlatiladi. Ya'ni yuqorida ko'rganimiz et 15th Sharp Street 15-chi Sharp ko'cha. Agar shunda 15-chi Sharp degan joyda tushsak, en street bo'lar, ko'chada deb ishlatishimiz mumkin. Ya'ni bundan tashqari en predlogi joyga nisbatan ishlatilganda davlat, shahar, qit'a, shaharcha, qishloq nomlari bilan asosan in ishlatiladi. Lekin bundan joyiga nisbatan kichraysa, ya'ni misol uchun institut, maktab bo'layotgan bo'lsa, ya'ni qishloqdan ham, shaharchadan ham juda ham kichik bo'lib, biror bir maskan bo'layotgan bo'lsa, at ishlatiladi, ya'ni at school, at home, at work tarzda ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari shaharcha, qishloq va shahar nomi bilan in ishlatilgan o'sha shaharning ichida tushuniladi. Misol uchun I live in Samarkand bo'lsa, men Samarkandda yashayman bo'la. At kelayotgan bo'lsa, bu holatda o'sha shaharning vokzali, stansiyasi tushuniladi. Endi men I am at Samarkand desam, men Samarkand vokzalida turibman degan ma'noni tushunish mumkin. I am in Samarkand bo'lsa, men Samarkand shahridaman deb tarjima qilinadi. Mana shu holatga e'tibor berish kerak asosan. On predlogini o'rin joyini ifodalashga ko'ra holatini o'rganadigan bo'lsak, asosan tomonlarni ifodalashda ishlatiladi. O'zi atigi ikki tomon bor, o'ng va chap tomon. Shuni ifodalash o'rin ishlatiladi. On the right, chap.
On the right o'ngda, on the left chapda. Kabi ishlatiladi. Qavatlarni ifodalash uchun ham ishlatiladi. Ya'ni on the first floor birinchi qavatda yoki on the second floor ikkinchi qavatda deb ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari o'rin joyini ifodalash uchun on predlog ustida bo'lmoq ma'nosida ishlatiladi. On a chair o'rindiqda, on the table stolda yoki stol ustida deb ishlatishimiz mumkin. On a bed kravatda o'tirgan holatda ishlatiladi. Ya'ni I'm on a bed desam, men kravatda o'tiribman bo'ladi. Endi in qo'ysam, uxlayotgan bo'laman, yotib uxlagan bo'laman. I'm in a bed, men kravatda uxlayapman degan ma'noni tushunishimiz mumkin. Yana ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish kerakki, on asosan o'rin joyiga nisbatan ustida bo'ladi. O'rin joyiga nisbatan, at bo'lsa yonida bo'ladi, in ichida bo'ladi. Misol uchun, deraza so'zini oladigan bo'lsak, window. Derazaning ustki qismi yo'q. Negaki deraza devorga ulanib ketgan usti yo'q. On the window deb ishlata olmaymiz, xato. Endi in the window deyishimiz uchun asos yo'q. Derazaning ichki qismi umuman mavjud emas. Buni deraza yonida deb ishlatsak to'g'riroq bo'lar, shuning uchun at the window degan iboralar ishlatiladi. Asosan, ya'ni yonida degan ma'noda at ishlatiladi. Mana shu holatlarga e'tibor bersangiz, o'rin joyini ifodalash holatida predloglarni hech qanday xatolarsiz qo'yishingiz mumkin. Shunday qilib, bugungi boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun mo'ljallangan darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.